Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlar bilan bugun Texno Sirlar kanali. Xo'sh, bugungi video roligimizda biz sizlarga 8-darsligimiz. Bugungi video roligimizda sizlarga men rasmlarga effekt berishni o'rganamiz. Qani, biz Photoshopga kirib bo'ldim men boya. Keyin biz menga o'zimga kerakli bir rasm bor edi. Hozir Photoshopning logotipi. Ana shu ustiga tashlaymiz. Create'ni bitta bosib, buni kichikaytirib olamiz. Alt shiftni bosib turgan holda ham kichikaytirsa bo'ladi. Hozir diagrammasini yozib qo'yamiz. Export. Qo'shdik. Text olamiz. Короче, do'stlar. Text qo'yganimizdan so'ng Shift bosib katta qilib olamiz. Endi mana shuni effekt beramiz. Qanday qilib? Masalan, create'ni bosamiz, copyright qo'yamiz. Buni bu yoqqa olib turib, buni o'sha yerga qo'yib, mana buni nomini Photoshop deb turib, buni burchakka olib borib, create'ni bosib, kichkina qilib olamiz. O'sha yerda turaversin. Mana buni effekt beramiz. Qanday effekt? Filtr effektlar berishni o'rganamiz. Masalan, filtrga bosamiz, разметник. Mana shuni bosamiz, разметник и движение degan so'zni bosib, mana buni sal ko'paytirsak, mana ko'rib turibsizlar. Buni create'ni bosib, hop, orqaga qaytarmoqman do'stlar. Mana create'ni bosib, negadir o'xshayapti. Bosgan holimiz negadir o'xshayapti tekstimiz. Buni sal aylantirib, burchakka qo'yib olamiz. Photoshop sal kichikroq qilib. Mana oldik. Привет. Так, sal burchakka qo'yib. Tak, bu yerda hozir bizda filtr berganimizda pasaytirib qo'yamiz mana shuni. Okey. Xo'sh, keyingisini masalan mana shu Photoshopni qo'yib qo'yganimiz uchun keyingisini masalan Photoshopni yana bir marta copyright qilib olamiz. Copyright qilganimizda create'ni bosib katta qilib olamiz. Filtrga o'tib, Administrator рождения degan joyni bosib, sal ko'paytirib olamiz. Buni xatlarimiz keyingisi Photoshopning o'zi logotipini create bilan bosib, kattaroq qilamiz.
Granit. Xo'sh. Buni bosh tepasiga chiqaraveramiz. Endi kichkina qilsak qilar ekanmiz. Chunki orqadagilar ko'rinmay qolyapti. Va buni kapelni yana katta qilsak yaxshi bo'lar ekan. Mana bo'lganimizdan so'ng mana shu Photoshop logotipini sal bir ikki effektlar beramiz. Parametrga kiramiz. Mana shuni soya beramiz bunga. Qarab turasizlar, hozir soya berishni o'rganamiz. Normalga qo'yib soyani. Xo'sh, soyamiz negadir ko'rinmay qolyapti. Soyamiz o'chib ketibdi. Me'yoridan qaytaraveramiz. Soyani belgiladik. Endi qora effekt beramiz yoniga. Qora effekt berishimiz uchun sal buni ko'tarib yuzga chiqarib yonlarni normalga qo'yamiz. Va okey. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz do'stlar, Photoshopni ozgina bo'lsa ham effektlar berish va filtrlash haqida videorolikni ko'rdingizlar. Endi biz tekstga o'tib, tekstdan mana bu yoniga birinchi avvalambor tekstimizni o'zgartiramiz. Tekstimiz hammasi albatta belgilaymiz va A harfiga o'tib buni qoplashimiz. Buni tizib o'rtamiz qaytib joyiga. Buni Ctrl T bilan bosib T bilan katta qilib olamiz. Xo'sh, buni 100 ga chiqaramiz. Buni 0 ga, buni ham 0 ga va print buni Ctrl T bilan bosib katta qilib olamiz. Masalan, mana bunday qilib. Photoshopda bu bizning 6, 7, 8-darsligimiz ekan. Mana buni kichikaytiramiz. Me'yoridan katta bo'lib ketdi. Photoshop darslik mana bu joyda 8-chi yo'q, toptashimiz bu tekst toptashimiz bo'ldi. Bitta bo'lsa 8-chi darsligimiz. Mana Photoshopni bugungi darsligimizni 8-qismi Photoshop darslik
8-qismi. 8-qismida YouTube kanalimdagi shablonni qanaqa qilib yasaganligim haqida ko'rib oldingizlar. Endi bittagina like tekin kanalimizga obuna bo'ling va albatta like bosing. Izohlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Barchangizga omad. Sizlar bilan bugun Texno Sirlar kanali bo'ldi.